Assalomu alaykum, musofir yurgan hamyurtlarimiz. Sizlar bilan efirda Delmobil Avia. Bugun sizlarga 1-iyuldan 15-iyulgacha bo'lgan aksiya narxdagi biletlarni narxini tanishtirib o'taman. Qani bo'lmasa, boshladik. Moskvadan Toshkentga 12 ming rubldan 16 ming rublgacha bor. Farg'onaga, Moskvadan Farg'onaga 14 500 rubldan 16 500 rublgacha. Moskvadan Namanganga esa 13 900 rubldan 16 500 rublgacha. Moskvadan Samarqandga 12 900 rubldan 15 500 rublgacha. Moskvadan Buxoroga 14 000 rubldan 15 500 rublgacha bor. Urganchga uchishni rejalashtirayotgan hamyurtlarimiz uchun aksiya ketmoqda. 11 000 rubldan 12 500 rublgacha bor. Termizga ko'pchilikdan savol tushadi, nimaga qimmat? Termizga ham narxlarimiz arzonlab qolgan, 18 000 rubldan 20 000 rublgacha bor. Moskvadan Qarshiga 12 500 rubldan 14 000 rublgacha. Albatta, bular 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной кладь lari bilan. Agarda kimgadir ishonchli arzon biletlar kerak bo'lsa, bizni adres Moskva shahri, metro Semyonskiyda joylashgan. Bizlardan onlayn hamda offlayn tarzda xarid qilsanglar bo'ladi. Albatta, 100% ishonchli. Agarda kimgadir ishonchli arzon biletlar kerak bo'lsa, ushbu pastda turgan nomerlarga bemalol aloqaga chiqarasizlar. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Din mobildan uzoqlashmaymiz.